Bering Aka aka. Gap bunday. Hali 100 dollar ushlab qolaman dedingiz, Ha? ha? O'sha ushlab qolmang, tog'a, shu kerak. Ha, dokumentga hamma E, ushlab jon qoladida, aka. Sizda bunday narsada mana insonlardan so'rang, aka. Hamma odam pulingizdan 100 dollar, 200 dollar ushlab turadi, aka. Nimaga? Yo'q, endi men qochib ketayotgan Yo'q, yo'q, ya, aka, Endi siz hozir qochib aka- ketardimmi? Men Qochib hozir aka, siz ketardimmi? Yo'q, aka. Siz Bozorda ertaga bu qonuni bu, narsaga qonuni dokumentga bozorda. kelib qolganda javob berolmay qolishingiz mumkin, aka. Siz bilmagan joydan Shtraf shtraf chiqib qolishi mumkin. Hoji aka, men cho'ntagimda yo'q edi. Siz aka, menda 100 dollar pulingiz bor, mana to'lab dokument qilib ketaman deydigan bo'laman, aka. Lekin Shunga pulingizni xolos, beraman, aka. qaziman o'sha pulingizni. Menda tursa bir hafta turadi xolos. Tursa, mana bugun chorshanbami, bozor kuni duo qilib tursangiz, aka, shunday olib borib sotaman egasiga. Aka, deyman, ertaga aloqaga chiqib boryapman deyman, notariusga bo'ladi dokument. Barakasini bersin. 98 yili, mana beshtalik korobka mana shu sotildi. Ya, to'rttalikmi? To'rttalik korobka mana sot, beshtalik bor. Mana, ana menda ham beshtalik turibdi. Beshi bormi, yo'qmi? Bor, bor, bor. Bor. Mana shu mashinamiz mana sotildi bugun Qo'qon bozorida. Juda chiroyli mashina ekan. Barakasini bersin olganga Beshi ham, urib ko'rmaganman, sotganga ham. tog'am, beshi bormi, yo'qmi? Balonlari ham yangi ekan, mana to'rtta baloni. 1425 dollarga sotildi mana. Layk bosib, подписка qilib qo'yish eslaringizdan chiqmasin. Baraka.